Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining navbatdagi sonini tomosha qilyapsiz. Washingtondagi studiyamizda men Odil Ro'zaliyev. Mike Pompeo yaqin sharqqa safari chog'ida Isroil istilosidagi g'arbiy sohilda yahudiylar yashovchi aholi punktlarini borib ko'rgan ilk AQSh davlat kotibi bo'ldi. Pompeo Golan tepaliklarini ham ko'zdan kechirdi. Isroil tepaliklarini 1967-yilgi urushda Suriyadan tortib olgan. AQSh prezidenti Donald Trump uni Isroil hududi sifatida tan olgan. Pompeoning aytishicha, Trumpning bu qarori voqelikni aks ettiradi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu buning uchun Trumpga minnatdorchilik bildirdi. Thanks to President Trump. Prezident Trump tufayli AQSh Quddusni Isroil poytaxti sifatida tan olib, elchixonasini u yerga ko'chirdi. Isroilning G'olan tepaliklari ustidan nazoratini ham tan oldi, dedi u. Falastinliklar Pompeoning tashrifiga qarshi namoyish qilib, bunday harakatlar xavfli oqibatlarga olib kelishini aytdi. G'arbiy sohilda Isroilning 100 yoki undan ko'p aholi punktlari noqonuniy bo'lib, u yerga kim borishidan qat'iy nazar ular noqonuniyligicha qoladi, deydi falastinlik amerikalik tadbirkor Sem Bahur. Yahudiy posyolkalarni Isroil-Falastin tinchlik muloqoti yo'lida to'siq deb biluvchi ayrim tahlilchilar ham tashvish bildiryapti. Tinchlik bitimisiz esa Falastin o'z davlatiga ega bo'lolmaydi. Isroil g'arbiy sohilning katta qismini biror kompensatsiya yoki hududiy murosasiz yoxud tinchlik yo'lidagi biror jiddiy qadamsiz doimiy ravishda egallab turishi meni xavotirga solmoqda, deydi Washingtondagi Brookings instituti tahlil markazidan Michael O'Hanlon. Hafta boshida Falastin muxtoriyati Isroil bilan hamkorlikni jonlantirishi haqida ma'lum qildi. Jo Bayden Oq uyga kirishi ketidan falastinliklar tinchlik jarayonini yangidan boshlashga umid qilyapti. Shu hafta tibbiy xizmatchilar bilan virtual shaklda muloqot qilgan Jo Bayden Tramp ma'muriyatining koronavirusga qarshi siyosatini tanqid qildi. Unga ko'ra, Donald Tramp saylovdagi mag'lubiyatini tan olmasdan Bayden jamoasi bilan pandemiya haqida ma'lumot ulashishdan bosh tortmoqda. Ko'p narsalardan bexabarmiz. Bunday vaziyatda bergan katta va'damizga aloqador tashabbusni ishga tushirishga haftalab, oylab kechikishimiz mumkin. Ayniqsa, ikkita farmatsevtik kompaniyaning koronavirusga qarshi vaksinasi samaradorligi 95% deb topilgan bir paytda, deydi Bayden. Pandemiya bilan har kuni olishayotgan mutaxassislar bo'lajak prezidentga o'z ishlari haqida ma'lumot berishdi. Bayden Tramp ma'muriyati uning jamoasiga o'tish jarayonida yordam bermasa, ko'proq amerikaliklar virusdan o'lishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Moderna va Pfizer kompaniyalari ishlab chiqarayotgan vaksinalarning sinov davrida samarasi yuqori baholanar ekan, Tramp ma'muriyati bu muvaffaqiyatlarga sherik ekanini aytyapti. Oziq-ovqat va dori-darmon boshqarmasi bu ikki vaksinani tasdiqlashi bilan dekabr oxirigacha 40 million doza ishlab chiqarilishiga umid qilyapmiz. Bu tibbiy yordamga o'ta muhtoj 20 million amerikalikni emlashga yetadi, deydi AQSh Sog'liqni saqlash vaziri Aleks Azar. Mana shunday ijobiy xabarlarga qaramay, deydi ayrim mutaxassislar, Bayden ma'muriyati qator qiyinchiliklar bilan yuzlashadi. Vaksina yaratilishi haqidagi xabardan xursand odamlarni ijtimoiy salomatlikka doir qoidalarga amal qilishga undash oson bo'lmaydi. Vaksina tayyorlanib, tarqatilib, kattaroq omma emlanishiga bir necha oy ketishi mumkin, deydi Chicago universitetidan Ketrin Baker. Jo Bayden Oq uyga kirishi bilan aholining muayyan tabaqasi eng kam ish haqining oshirilishiga umid qilmoqda, xususan oq tanli bo'lmagan ayollar. Orlando Davila 2012-yildan beri oshxonada ishlaydi. AQShga Boliviyadan kelgan 73 yashar bu odam aslida nafaqaga chiqishi kerak, ammo buning uchun yetarlicha pul g'amlamagan. Ishlamasam bo'lmaydi. Ipotekaga olgan uyim bor. Har oy 3000 dollar to'lashim kerak. Suv, elektr, gaz to'lovlari ham bor, deydi u. Virginiya shtatida joylashgan bu restoran xizmatchilarining 75% soatiga 8-12 dollar atrofida maosh oladi. Bu soatiga 7 dollar 25 sentni tashkil etuvchi eng kam federal ish haqidan biroz ko'pdir. Saylovda g'alaba qozongan Jo Bayden minimal maoshni 2 baravar oshirib, soatiga 15 dollarga ko'tarishni va'da qilgan.
Restoranning ijodiy direktori Klaus Vansen ishchilarni qo'llab-quvvatlashga tayyor. Oxirgi yillarda hayot qimmatlashganini u yaxshi biladi. Biroq prezident Donald Trump va Senatdagi respublikachilar nazarida maoshlarni ko'tarish bizneslarga og'ir keladi. Svansen bu fikrga qo'shiladi. Oylikni oshirish uchun xarajatlarni keskin kamaytirish, xodimlar sonini qisqartirishga to'g'ri keladi. Albatta, maoshlarni ancha oldin ko'tarish kerak edi va bu ishni bosqichma-bosqich qilish kerak, deydi u. Kongressda hozir shunga doir qonun loyihasi turib qolgan. Respublikachilar va demokratlar tortishmoqda. Qonun qabul qilinsa, 2025-yilgacha mamlakat bo'ylab eng kam maosh soatiga $15 chiqariladi. Bu o'rtada 7 ta shtatda minimal ish haqi shunday yoki shunga harakat bo'lyapti. Saylov kuni Florida shtati saylovchilari ushbu taklifga ovoz bergan. Poytaxt Washingtonda esa minimal ish haqi 1-iyulda oshgan. Washingtondagi iqtisodiy siyosat institutida iqtisodchi Ben Zipperer'ning aytishicha, ish haqini oshirish adolatdandir. Women Ayollar va oq tanli bo'lmagan ishchilar nomutanosib ravishda kam maosh oladi. Afsuski, AQSh mehnat bozorini irqchi va ayollarga noxolis deb atashga asos bor. Barcha siyosiy vositalarni ishga solib, bu muammoni hal etmoq zarur, deydi mutaxassis. Virginiyadagi keks do'koni egasi Adnan Hamidi bunday yondashuvga qo'shilmaydi. Hukumat aralashmasin, deydi u. Kadrlarni tayyorlaydigan dasturlarga yaxshisi pul sarflashsin. Maoshga ajratiladigan byudjetni quritishni buyurgandan ko'ra odamlarga bilim berishsin, deydi u. Kongress byudjet idorasi hisobiga ko'ra minimal federal maoshning 2025-yilgacha oshirilishidan 27 millionga yaqin ishchi foyda ko'rishi mumkin. Biroq shu bilan birga 1.3 million odam ishidan ayrilishi mumkin. Biden respublikachilarning kongressdagi qarshiligini yengishi uchun demokratlar senatda ko'pchilikni tashkil etishi kerak. Yanvar oyida Georgia shtatida senatga saylovning 2-bosqichi o'tkaziladi. Yuqori palatada 2 o'rin bo'sh turibdi. Saylovda demokrat nomzodlar g'olib chiqsa, vakillar palatasi bilan birga senat ham ularning nazoratiga o'tadi. Maydaroq ishlarni prezident farmonlari orqali uddalasa bo'ladi, ammo mehnat kodeksini o'zgartirishdek yirik iqtisodiy islohotlar kongress tasdig'isiz amalga oshmaydi, deydi Ben Zipperer. Kam maoshga ishlovchi odamlar o'zgarishlarni sabrsizlik bilan kutyapti. Zinaning eng pastida turish oson emas. Agar ish haqi adolatli bo'lsa, kollektiv kuchliroq bo'ladi, uzoqroq turadi, deydi go'zallik salonida ishlovchi Natali Pagmayr. Shu bilan dasturimizga yakun yasaymiz. Washingtondan men Odil Rozaliyev. Dam olish kunlaringiz maroqli o'tsin.